Yaxshimisizlar? Sizlar bilan men Didir nomer 1. Hammaga salom do'stlar, YouTube ahli, yana bir bora. Menimcha bu 3-qism bo'lishi kerak, lekin 1-qism bo'lib qoldi. Men qalay qurishim kerak edi? Bitta подписчигim yozib yuboribdi. Qal'a quring deb yozib yuborgan, lekin men o'sha qal'a qurishim uchun o'sha zonani yo'qotib qo'ydim do'stlar. Minecraftni удалить ketdim. Papkalardan topolmadim, shuning uchun oddiy bunaqa kirib oldim do'stlar. Yangi ochdim-da. Endi bu mani aybim, uzr. Итак, batlarda kon, konda juda уголь, lekin tez boy kuchayib ketsak bo'ladi, to'g'ri. Так, nima kerak? Hozir bitta joyda aylanyapman. Nima kerakligini o'zim ham bilmay yotibman do'stlar, to'g'risi. Voh. Nimadir kerak, mayli, hozirlik doska kerak. Так, bitta versak. Versak qo'yamiz. Bitta topor yasab olamiz do'stlar. Men nima topor yasadim? Voy. Tushirdim do'stlar, tushirdim, ko'rasizlarmi? Qanaqa qo'qib qo'yaman hamma ishni. Mana oddiy taxtali kerak. Mayli, taxtali toporim kerak bo'ladi. Har nimaga qarshi man. Nimaman demoqchi edim, lekin demayman. Oh, bitta jonim ketdi. Men professionalman, o'zimni qilyapman shunday. Так. Do'stlar, hozir men nima qilayotganimni bilasizmi o'zi? Bilmaysiz. Menimcha katta ehtimol bilishingiz kerak do'stlar. Qayerga qo'ymoqchi bo'laman, What the Bu qanaqa kirka bo'ldi? Mayli, kirkani olaychi. Kirkami o'zi yoki? Yo-moyo. Ana yerda o'g'il bor edi. Shu o'g'ilni olay, shu bilan suraman bular. Yoki temir. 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 Yo-moyo, surish kerak bo'pti. Men shunday deb o'ylayman. What the fuck? Ikkita temir topdimmi? Ikkita temirli bo'ldim. Ikkita temir olibman do'stlar. Ah, yana yarimta ketdi. Oh deydi, aynan mana baxt. Yo-moyo. Nimalar tushib ketyapti do'stlar? Hozir. Wow. Uh, do'stlar, arzon qanaqa. Qo'yni o'ldirsam arzi tushyapti, temir ham tushib ketdi. What the fuck? Qani yemayman, ikkita jonim bor mana. Ana qo'y qani. Qo'y bu yoqqa. Kirka bilan o'ldiraman. Ikkita bo'ldi, uchta bunaqa. Oddiy sigirlardan ham juda kam hozir ko'ramiz. Aka. Ё-моё, oltin tushyapti, do'stlar. Juda qiyin bo'lmaydi bunaqa, do'stlar. Sizlar ham men o'ylagan narsani o'yladingizmi? Do'stlar, agarda sizlar meni kanalimga подписка tashlab qo'ysangiz, videolarimni kuzatib, layk va kommentariyaga zo'r kommentariy yozib ketsangiz, shunaqa men ishlatadigan modchalarni va Minecraftni o'zini taylab qo'yaman. Oh, qop-qora ot. Menda egar bormidi? Yo'q, egarim yo'q ekanda. Parkuristlik qilaman. Parkurlik qilmayman boshqa. O'lib ketishim mumkin edi. Mayli, hozir bizga oq daraxt kerak, menga oq kerak. Mana shuni oldiga astagina kelib, what the fuck? Tupurgan menga tegmaydi. Tupurma menga bor. Manga tupurdi, do'stlar, mana bu. Niye tupuriga tupurib tiqsin? Bu bunaqa orzu. Tupurma, tupurma. Ye, Pokemon tushmadi, do'stlar, to'g'risiga. Manga zo'r narsa tushadi deb o'yladim, lekin Pokemon tushmadi, do'stlar. Meni xafa qildi bu. Minecraft mani ustimdan kulyaptimi demayman. Men chunki super muperman, ko'rdingizmi, o'tib ketdim. Qora qo'y. Bitta youtuber qora qo'yning tarixi haqida chiqarganini o'tgan safar ko'rib qoldim. Uxti, toza o'rmon. Versta qaniydi hozir men bitta zo'r narsalar qurib olaman, yasab olaman. Wow. Wow. Bitta yasay. Birdan kiyib olaman. Bu nima u? Bu nima edi? Bu nima edi? Do'stlar, tushunmadim. Menga cho'p kerak edi aytmoqchi. Qarang. Qarang, nima qildim. Labdara qilib qo'ydim. Bitta temir kirka kerak edi aytmoqchi. Men chiqib qo'ydim shu joyda. Bitta ko'mir ham bor. Yo'q. Yo'q, bu richak ekan. Tak, hozir nima yesaymiz? Bo'ldi, menga hech narsa kerak emas bo'lsa. Super mega pixel bo'ldi, do'stlar. Qarang, buncha tez. Do'stlar, anavi kech tushyaptimi? Manimcha kech tushyapti. Mayli, daraxt chovib olay pichigina. Yo'q, kech tushdi do'stlar. Yo-ma-yo. Bachalar demayman, do'stlar deyman. Dengiz bag'rida uxlayman, do'stlar. Men kerak so'zlarimni men shunaqaman. Dengiz bag'rida uxlayman. Ha-ha-ha. Ertalab bo'ldi, tunda uyg'ondik. Mazada. Kravatchani olamiz. To'rtta to'rtta bo'ldi, to'rtta. What the white the fuck. White. Men bitlardan kichkina daraxt chopimni surib olmasam bo'lmaydi, do'stlar. Parkurligimni ko'rdim va parkur ustidan super parkurligimni ko'rdingizmi, do'stlar? Agarlar Minecraftda mod qo'shib o'ynashga qiziqadiganlar bo'lsa, kommentariyada so'zingizni kutib qolaman, do'stlar. Davay, davay, davay. Yozib qo'yamiz, hozir yozib qo'yamiz. Keyinchalik bo'lmaydi, hozir yozish kerak kommentariyani. Tushundingiz? Basharachangiz bizni hozir yozing tez-tez. Bo'lmaydimi shunda? Yozing kommentariyaga. Hozir kallangizni olaman. Itak qorin och pichigim. Qani ketdi, narigi tarafga o'tib olamiz, do'stlar. Sovuq ekan, sovuq. Buncha sovuq suvlar deb o'ylamadim, do'stlar. To'tiqush. Sani o'ldirsam tush ekan, tushmayman. Do'stlar, aytmoqchi, men nima qilmoqchi edim? Men nima qilmoqchi edim? Men vertagimni oldim. Hozir shu yerga vertak qo'yamiz, buni o'tkazamiz. Bu yoqqa o'tkazishimiz kerak, evet. Ay.